1500 yil mobaynida o'zining jozibadorligini saqlab kelayotgan Ayasofiya masjidida shunaqangi qiziqarli va tarixiy voqealar sodir bo'lganki, u voqealarni eshitganingizda hayratdan yoqa ushlashingiz aniq. O'tgan videomizda va'da berganimdek, bugun Ayasofiyadagi sirlar nomli videomizning ikkinchi qismi bilan qarshingizdaman. Aytishlariga qaraganda, Ayasofiyada qiyomat kunining tarixi belgilangan ekan. Bugun Ayasofiya masjidiga aloqador 11 ta sirli ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. To'g'ri, bu ma'lumotlar kimlar uchundir bir afsona, kimlar uchundir esa haqiqatdir. Lekin payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamning Ayasofiya haqida aytgan gaplari nihoyatda hayratlanarli. Agarda tayyor bo'lsangiz, demak biz boshladik. Afsonalarni tinglamoq yoqimli va ba'zan esa qo'rqinchli bo'lishi mumkin. Lekin Ayasofiya haqidagi afsonalarni tinglasangiz, hayratdan yoqa ushlashingiz aniq. Bugungi ro'yxatimizning 11-o'rnidan Xizr alayhissalom o'rin olganlar. Rivoyat qilishlaricha, Istanbul qaytarib olinganidan keyin Fotih sultoni Mehmedxon 1-chi juma namozini Ayasofiyada o'qishni istaydi. Lekin namoz negadir 2 marotaba buziladi va 3-chi takbirdan keyin namoz o'qiy olishadi. Bu holatdan hayratga tushgan aholi nimalar bo'lyapti deb savol berishadi. Fotih sultoni Mehmedxon esa shunday javob beradi: Namoz vaqtida istadimki, menga va barchamizga Ka'ba ko'rinsin. Shu sababdan 1-2 takbirda Ka'ba ko'rinmagani uchun namozni buzdim. Barchangiz bilganingizdek, Ayasofiya oldinlari ibodatxona edi. Shu sababdan binoning old tarafi qiblaga qaramasdi. Nima bo'lgani taqdirda ham Fotih sultoni Mehmedxon 3-chi takbirni aytganidan keyin Ayasofiya qibla tarafga buriladi. Turk dini tarixchi olimlarining aytishicha, Fotih sultoni Mehmedxon namozni boshlashi bilan Xizr alayhissalom u yerga yetib keladi va terlagan devordagi teshikka bosh barmog'ini tiqib aylantirishi bilan Ayasofiya ham o'z joyidan siljib qibla tarafga buriladi. Xizr alayhissalom barmog'ini tiqib aylantirgan ustunning hikoyasi bugungi ro'yxatimizning 10-o'rnidan joy oldi. Bu ustunning nomi tarixiy manbalarda yig'lagan ustun deb nomlangan. Ayasofiyaga keltirilishdan oldin bu ustun Maryam onamizning uylarida bo'lgan ekan. Xristianlarning ishonishiga ko'ra, Iso alayhissalomni rimlik askarlar qo'lga olganidan keyin bu shum xabar Maryam onamizga yetib boradi. Bu xabarni eshitgan Maryam onamizning ko'zyoshlari daryo bo'lib oqadi. U ko'zyoshdan bir tomchi bu ustunga tushadi va shu tarzda u ko'zyosh bu ustunni eritib, ushbu teshikni hosil qiladi. Ayasofiyaning qurilishi jarayonida imperator bu ustunni Maryam onamizni uylaridan olib keltirib, Ayasofiyada qad ko'tarishini xohlagan ekan. Hozirgi kunda Ayasofiyani ziyorat qilayotgan turistlarning ko'pchiligi bu teshikni muqaddas qabul qilib, aynan bu yerga qiziqish bildirishmoqda va bu teshikka barmoqlarini tiqib tilak bildirishmoqda. Ayasofiyaga tegishli eng qiziqarli afsonalardan yana biri qiyomat kunining tarixini aynan bu yerda saqlanayotgani bo'lsa kerak. Ayasofiyaga kirganingizda binoning janubiy qismidagi eshikni yuqorisida bir tarix yozib qoldirilgan. Oldinlari insonlar bu tarixni qiyomat kuni deb o'ylashar ekan. Bir boshqa iddaolarga ko'ra, bu tarix Xizr alayhissalom tarafidan bu yerga o'yib yozilgan ekan. Yana bir eski rivoyatlarga ko'ra, Nuh to'foni sodir bo'lganidan keyin u kema Judi tog'i yaqinlarida to'xtash beradi va uzoq vaqtdan keyin qirol Vazendon Nuh kemasining taxtalarini olib keltiradi va shu tarzda bu yerdagi o'rta eshik u taxtalardan yasalgan ekan.
Hattoki Avliyo Chelebining maktublarida yozilishicha, bu eshikning har bir qismida Nuh kemasining mixlarining o'rnini hali ham ko'rishingiz mumkin ekan. Ayasofiyaning qibla eshiklarining yuqorisida bir tobut bor. Bu tobutning hikoyasi esa juda ham qiziqarli. İmperator yagona qizini juda ham yaxshi ko'rardi va shu sababdan qizining taqdirini shahardagi mashhur folbinlardan so'raydi. Lekin folbinlar imperatorni xursand qiladigan xabar aytishmaydi. Folbinlar imperatorning qizini 18 yoshga to'lmasdan ilon chaqib o'ldirishini bashorat qiladilar. Bu gaplarni eshitib shoshib qolgan imperator o'z qizini dengizning o'rtasidagi qiz qalasiga berkitishni to'g'ri deb biladi. Lekin taqdirning ishiga qarangki, kunlardan bir kun u qizni uzum yegisi keladi va shu tarzda savatda keltirilgan uzumning orasidan chiqqan bir ilon u qizni chaqib o'ldiradi. Bu voqeadan g'azablangan imperator eng kamida qizimning jasadi ilonlardan uzoq tursin deb qizining jasadini Ayasofiyadagi bu eshikning yuqorisiga joylashtiradi. Lekin afsona bu yerda tugamadi. Ilonlar qizni ta'qib qilishda davom etib, tobutning bu uchidan kirib, boshqa tarafidan chiqar ekanlar. Bir boshqa iddaolarga va ishonishlarga ko'ra, agarda tobutga kimdir teginsa, Ayasofiya qulab tushar ekan. Bu yerdagi 4 ta farishta, Azroil, Jabroil, Mikoil va Isrofil aytishlariga qaraganda, bu tobutni himoya qilishar ekan. Shu sabablardan bo'lsa kerak, bu tobutga teginishga hech kim jasorat qila olmayapti. Bugungi ro'yxatimizning 6-chi o'rnida o'rtadan g'oyib bo'lgan ruhoniy bor. Ayasofiyaning eng qiziqarli afsonalaridan yana biri Muqaddas qadaq bilan o'rtadan g'oyib bo'lgan ruhoniy hikoyasi bo'lsa kerak. Istanbul qaytarib olinishidan oldin bir ruhoniy Ayasofiyada vaz o'qiyotgan edi. Istanbul qaytarib olinganini sezgan ruhoniy qo'lidagi muqaddas qadaq musulmonlarning qo'liga o'tmasligi uchun yugurib bir eshikdan o'tib ketadi va o'rtadan g'oyib bo'ladi. Musulmonlar u ruhoniyni orqasidan quvib borishadi va eshikni tep-tekis toshga aylanganini ko'rib hayratdan shoshib qoladilar. Xristianlarning ishonishiga ko'ra, agarda Ayasofiya bir kun musulmonlardan tortib olinsa, u ruhoniy kirgan eshigidan takror chiqib va'z o'qishda davom etar ekan. Ayasofiyadagi 361 ta eshikdan 101 tasi juda ham katta va ulkan. Tarixdagi yozuvchi Avliyo Chelebining sayohatnomasida yozilishicha, ushbu 101 ta eshik jozibador ekan. Chunki xodimlar qachon bo'lmasin, u eshiklarni sanashsa, doimo bir eshik ko'p yoki kam chiqar ekan va shu tarzda bu jozibador eshiklar Ayasofiyadagi sirlar nomli videomizning 5-chi o'rnini egalladi. Bu so'z tarixdagi eng muhim so'zlardan biridir. Ayasofiyani inshoo qilganidan keyin bu ko'rkam binoni ko'rib hayratda qolgan Justinianus Sulaymon alayhissalomga qarshi "Ey Sulaymon, seni yengdim" deb hayqiradi. Chunki u kunga qadar dunyoning eng boy hukmdori Sulaymon payg'ambar bo'lib, u kishi qurdirgan ibodatxona tillarda doston bo'lgan edi. Justinianusning Ayasofiyani qurdirishi va Sulaymon payg'ambarga qarshi aytgan gaplari tarixda o'chmas iz qoldirgan. Ishonishga ko'ra, Qur'oni Karimda ham ismi zikr qilingan muqaddas Ahid sandig'i Ayasofiyaning ostki qismida yashirilgan bir shaklda sohibini uni topib, ichidagi sirlar bilan birgalikda sandiqni kun yuziga chiqarilishini kutmoqda. Ahid sandig'ining ichida Muso va Xorun oilalariga oid bir qancha buyumlar va toshga yozilgan Allohning 10 amri bor. Bu sandiq 100 yillardan buyon turli xil din vakillari tarafidan qidirilmoqda. Yahudiylarning ishonishiga ko'ra, agarda sandiq qaysi davlatda bo'lsa, u davlat buyuk kuch-qudratga sohib bo'lar ekan. Hattoki ular Ahid sandig'ini izlab Masjidil Aqsoni va Qubbatul Sahroning ostini kovlashmoqda. Kim biladi, Ahid sandig'i balki bizning tuproqlarda bo'lishi ham mumkin. Ayasofiyaning
Ayasofiya ibodatxonadan masjidga o'zgartirilar ekan. Bu yerni islomiy binoga aylantirish uchun Ayasofiyaning ichiga bir qancha islomiy hadislar qo'shilgan. Ulardan eng ko'zga tashlangani esa gumbazga yozilgan shu oyat: "Osmonning va yer yuzining nuri Allohdir." Va yana bu yerda 4 ta buyuk xalifalarning ismlaridan tashqari payg'ambarimizning ismlari ham bu yerdagi levhalarga katta-katta qilib yozilgan. Bu levhalarni bu qadar katta qilib yasalishining sababi esa agarda yana bir kun Ayasofiya ibodatxonaga aylantirilsa, bu levhalarni eshikdan chiqara olmasliklari uchun atayin katta-katta qilib yasalgan. Bir kecha Jabroil farishtasi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, u kishiga Merojga yuksalishni taklif qiladi. Shu tarzda Jabroil farishtasi bilan payg'ambarimiz osmonlarni va jannatni aylanishni boshlaydilar. Ular Firdavs jannati maqomiga yetib kelganlarida, u yerda muhtasham bino bilan qarshilashadilar. Aytishlariga qaraganda, u yerning 40 ta yoqutdan yasalgan ustuni bor. Ichkarisi esa zumrat va feruza toshlari bilan qoplangan. Yana binoning ichida kumush va oltindan yasalgan hovuzlarning ichidan davomlicha Kavsar suvi oqib turar ekan. Payg'ambarimiz Jabroil farishtaga "Bu yer qayer?" deb savol beradilar. Jabroil esa shu tarzda javob beradi: "Bu yerning ismi Masjidul Kubro, ya'ni katta masjid. Bu maqomning bir o'xshashi esa Konstantiniya nomli shaharda bor. U masjidning nomi esa Safiya ibodatxonasidir. Kunlar keladi, sening ummatingga u ziyoratgohda namoz o'qish albatta nasib qiladi." Payg'ambarimiz Jabroil bilan vidolashib, orqaga qaytganlaridan keyin o'z ummatlariga Ayasofiya maqomini aytadilar. Ummat esa hayajon bilan shunday javob beradi: "Bir kun Ayasofiyada ibodat qilmoq, inshaalloh bizlarga ham nasib qiladi."